Elmurod aka gazini bosing. Elmurod aka gazatda mana tergani ko'ryaptilar. Cho'qqiga olib chiqish niyatimiz bor. Shuning uchun Sevgi sotilishlar unutilmasday bo'lgandi. Ko'z oldimizda o'sgan nechta qizlar xuyuk bo'lgandi. Kontraktlarni yopadi. Faqat shu ora-orada deb tursalar. Ora-ora. 500 ming. Bu tomon faqat tabassum oldi va kuldi. Saqlagin har xil balodan, umid yagona Xudodan, ishlar yurishar duodan. Qadrdonlar, konsert zo'r bo'lyapti. Elmurod akam yondiryapti konsert. Assalomu alaykum. Akam keldilar meni ishxonamga. Qo'qonliklar Quboljonni ko'rgani keldik. Sog' bo'ling. Bugun Quboljon tug'ilgan kuni. Katta konsert bo'lyapti teatrda. Rahmat. Kelinglar, Quboljon, tabriklayman, umringiz uzoq bo'lsin. Kasal bo'lmang. Rahmat aka. Man tug'ilgan kunini bunaqa konsert qilib qilgan birinchi o'zbek siz bo'ling. Rahmat aka. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling, Elmurod aka, ishlaringizga omad. Umid akam kelmabdi, yaxshi ish qilmabdi. Doim shunaqa qiladilar boru. Umid akamdan uzoqroq. Mana Toshkentdaman dedimi? Ha.